Sotildim aka. Qancha ketdi? Qayb, qayb. Sotildim aka. Qancha ketdi? 88. 88 yil necha edi? 15. 15 88 millionga ketdi mana. Sotildimi? Qaytdimi? Qaytdi. Sotildim aka. Mana yana ko'ramiz. Sotildim aka. Qanchaga ketdi? Qanchaga ketdi? 61 millionga ketdi mana. Assalomu alaykum, sotildim aka. Xo'p, mana yana ko'rib o'tamiz. Sotildim aka. Qanchaga ketdi? 38,5. Yil necha edi? 2011. 2011 38,5. Aha, mayli aka, rahmat. 2011 38,5 ketdi mana. Sotildim aka? Qanchaga ketdi? 95 millionga ketdi mana. Yana ko'rib o'tamiz. Sotildim aka? Sotildimi? Sotildimi? Qanchaga ketdi? 17,5. Yil necha edi? 98. 17,5 ga ketdi mana. Mana Damas sotildimi yo'qmi? Sotildim aka. Qaytdimi? Mana qaytibdi mana. Sotildim aka. Sotildim aka. Sotilmadi, qaytdi mana. Sotildim aka. Qanchaga ketdi? 13 millionga. Yil necha edi? 76 13 millionga ketdi. Mayli aka, rahmat. 76 13 millionga ketdi mana. Qancha sotildi aka? 26,5. 26,5 yil necha edi? To'xtarasmi? Saloni. Sotildim aka? Qanchaga ketdi? 15. 15? 60 aka ketdi. 15. 2015 60 millionga ketdi. 2015 yil 60 millionga ketdi mana. Mana qovu. Aka sotildimi? Qanchaga ketdi? 75 yil necha? 15 75 millionga ketdi mana Cobalt. LTZ 3-chi pozitsiya. Aka sotildimi? Sotildimi? Qanchaga ketdi? 35 millionga oldi. 35 million so'mga? Yil necha edi? 2008 35 million so'mga ketdi mana. Sotilgan Matizlardan so'rayman. Sotildim aka? Qanchaga? 31,5. 31,5 yil necha edi? 2009. 2009 31,5 millionga ketdi mana. Sotildim aka? Qaytdimi? 54 dan qaytdi. Yil necha edi? 2009-chi yil. Nomerlaringizni berib keting aka. Bo'ldi. Oldi. Oldimi? Va, lekin olsa. Sotilmadi, qaytibdi. Sotilgan avtomashinalardan ushbu avtomashina sotilibdi. 2015 oxiri 2016 yil. 60 nechiga dedi? 61 millionga sotilibdi mana shu avtomashinani. Probegi qancha bo'lgan? 127 ming probeg.